Assalomu alaykum, obunachilar. Bugungi установка miz Xoyrobod, Qo'shko'pir, Xoyrobod qismida bo'ldi. Eshiklarimiz, 6 eshik qurildi bo'ladi. Shukron Sweet'dan 08lik material. Eshikni sifatini narsani gap bo'lishi mumkin. Sifati narsa 08lik. Hali o'tadi. Görüp baha beramiz. Biri 6 eshigimiz qurildi. Sifat eshiklarimiz. Bularni bahosi 1 million 600 ming so'mdan. Kelishib beramiz. Kimga shunday sifatli eshiklar kerak bo'lsa, telefon nomerlarini qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, YouTube kuzatuvchilari like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlardan hech nima yetmaydi, 30 mingsa hech kim. Balkim qarindoshlaringizni aytishi mumkin, ko'rishi mumkin. Bir o'zi sababchi bo'lasizlar. Obuna qo'ysangizlar, ko'p odamga tarqaladi. Eshiklarimiz, qarindosh nelaringizga sababchi bo'lasizlar, eshik qurilishi.